Men masjidda imomman. Qanchalik ishonasiz bilmadim, lekin sir bo'lib qolishini istamadim. Kecha namoz o'qib bo'lindi. Qarasam, masjidning ikki ayri burchagida ikki kishi duo qilib o'tiribdi. Biri yig'layapti, ikkinchisi go'yo kulayotgandek edi. Lekin bizning jamoatdan emasliklari aniq. O'zimga o'zim, to'xta, bunda bir sir bor dedim. Hozir chiqib qolishadi. O'tirib kuta boshladim. Shu payt ularni kuzata boshladim. Ust boshi tuzuk bir kishi baland ovoz bilan "Omin" dedi. Uning ovozi go'yo masjidni oldi. Turib yonimga keldi. "Domla, mana bu konvertni oling. O'g'lim operatsiya bo'ldi. Doktorlar uning bir necha kunlik umri qolganini aytishdi. Yashab ketish qiyin, lekin duo qilaveringlar" deyishdi. Alhamdulillah, hozir uyda, onasining tizzasida. Hozir ikki rakat shukr namozi o'qidim. Tuzalsa, shuni sadaqa qilaman deb nazar qilgandim. Muhtoj odamni siz bilasiz. Shunga bersangiz dedi. Mayli dedim. U ketdi. Ikkinchi birodarimiz esa ko'rinishidan bechora hol kishi. U ham biroz o'tib chiqdi. Ko'zlari yosh. Men 55 yoshdaman. Insonlarning holini tushunaman. Birodar, kel. Hech kim yo'q. Nima darding bor? Deb so'radim. Domla, ikki bolam bor. Kechagina yaxshi ishga kirdim. Qiynalib qoldim. Oylik chiqishiga hali ancha vaqt bor. Farzandlarimning o'qituvchisi bir narsalar so'ragan ekan. Bizning esa qarz so'rashga hech kimimiz yo'q. Oylik olgunimcha amallab turaylik dedim. Juda qiynalib ketdim. Shunga duo qildim. Robbimdan bu ahvoldan chiqadigan yo'l ko'rsatishini so'radim. Birodar, ishonmaysan, lekin biroz oldin chiqqan kishi menga konvert berdi. Buni muhtoj odamga bering deb tayinladi. Ol, bu sening duoingning ijobati. Bir setkaga ulbul solib, ikki bolangni xursand qil dedim. Zo'rg'a ko'ndirdim. Konvertni ochib ham ko'rmagan edim. Ichida qancha pul borligini ham bilmayman. Bechora xursand bo'lib ketdi. Keyin o'tirib Allohga duo qilib shukr qildim. Allohim, dedim. Nazr qilganni ham, muhtojni ham, masjid imomini ham bir joyda uchrashtirib qo'yding. Konvertni ochib ham ko'rmadim. Aminmanki, sen ehtiyojiga yetadigan darajada soldirib qo'ygansan. Meni ham bu yo'lda sababchi qilganing uchun o'zingga beadad hamdlar bo'lsin.